Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aziz do'stlar, sizlar bilan bugun Roblox'da rekord yangilashga harakat qilamiz. Qani bo'lmasam, ketdik. Qamoqxonadan qochib birinchi rekordlarni ko'ramiz. 7 daqiqa yu 55 soniya rekord birinchi o'rinda. Va ketdik. Hop. Oshamiz. Rekord uramiz. Birinchi o'rinni ololmasak ham 4-5 o'rinni olishga harakat qilaman, akalar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Tezroq biz 100 ta bo'lishimiz kerak. Go, go. Go, go. Yana boshqa o'yinlar haqida ham video olaylikmi yoki yo'qmi? Kommentariyaga yozib ketinglar. Qanday videoda o'yinda video olishni, uzr akalar. Baqala, yeta olmaysan. Ketdik, ketdik, qochdik, qochdik, qochdik. Va ilindik. Ammo mana shu yerda yomon qiynalardim. Qiynalmasam yaxshi. Sakraymiz. Ketdik. Asta-asta, asta-asta yiqilsak tugaydi. Ortiqcha xato qilganim yo'q. Qo'l navbatga kavlaymiz. Parkour. Xato qilmasdan o'tishga harakat qilaman. Hop, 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 yaxshi. Hop, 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 yaxshi akalar. Xato qilmasdan o'tdik degan rekord yangilashimizga yaqin. Bu yerda ham xato qilmasligimiz kerak. Va ketdik. Tezroq, tezroq, tosh kelyapti. Ulgurdik. Yana bitta, yana bir marta. Yana bir marta. Tosh. Uzr akalar, bilmay qoldim. Uzr akalar, bilmay qoldim. Rekord yangilayolmasam kerak deb umid qilmayapman. Yangilaymiz. Inshaalloh yangilaymiz. 2,5 daqiqa bo'ldi. Ketdik, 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 ketdik. Tosh kelmasin. Va nihoyat ulgurdim. Ketdik. Wow, wow. Umuman mana shu yerda yomon bir uzoq o'tirdim. 4-5 ta urinishdi. Wow. Ushlayolmaysan, kal, kal, baqaloq. Ushlayolmaysan, kal, kal, baqaloq. Ketdik, baqaloq qo'yib turamiz. Parkour. Parkurlar juda ham ko'payib ketdi Robloxda. Hop. Opali. Hop. O'tdik va nihoyat. Tepaga chiqamiz va rekord uramiz. Agar ko'plik qiladi. Agarda 50 ta like bo'ladigan bo'lsa, birinchi o'rinni albatta olaman. Bunaqada 7 daqiqa 55 soniya edi. Menimcha ololmaymiz. Xato qilmayman. Xato qilmay o'tishga harakat qilaman. Shu 4 daqiqa bo'lay dedi. Yana 3 daqiqa olyapti. Va mana 3 daqiqa. Menimcha yangilay olmayman. 2 yo 3 o'rinni olishga harakat qilaman akalar. Videoga like bosib turinglar. Agarda 50 ta like bo'lsa, har doimgidek birinchi o'rinni olaman. 5 daqiqa emas, u 7 daqiqa 54 soniyada o'tishga harakat qilaman. Narvonni olamiz bu yerdan. Sizlar ham Robloxni o'ynanglar. Va agarda kim Robloxni o'ylab menga ko'rsatsa, Telegramdagi lichkamga men unga naq 10 ming so'm tashlab beraman demayman. Albatta bu hazil. Umuman birinchi o'rinni olishga harakat qilinglar. O. Sezon bizga omad. Vah. Bo'lmaydi. Voy, voy, manimcha shotini narvonni boshqa yoqqa jildirish kerak. Mana bu bo'lmaydi. Vaqt cho'zyapti, tezroq, tezroq. 2 daqiqa qoldi, akalar. 2 daqiqa. Qo'ydik. Hop, elandik. Va nihoyat. Hop. Nice, o'tdik. Va yana biroz. Tezroq. Давай. Parkour. Hop, ho. Parkour qila olaman-ku. Bu yerda xato qilmaymiz. Yaxshi. Yugurdik. Tezroq. Shu 6-daqiqa kelyapti, lekin biz yarmida ham emasmiz, akalar. 40 ta tanga to'plabmiz. Давай. 45, 46, 47, 48. Adashmasam bu yerda o'chirish kerak. Uzr. Bunaqada yangilay olmaymiz. Tezroq o'chirdik. Bu yerdan bu yerni ham o'chirish kerak. Ortga qaytamiz. Uzr. Uzr akalar. Keyingi safar albatta mana shu yerdan xato qilmay o'taman. 6-daqiqa boshlandi. Birinchi o'rinni ololmayman. 7-daqiqa bo'ladi. Yana 1 minut, 1 daqiqa. Bu yerda yo'l bor ekan, men tentak. Yaxshi. Bu sakraymizmi? Tavakkalmi? Mayli, sakraymiz. O, yaxshi. Oy, qolib ketibdi. Uzr akalar. Agarda 50 ta like bo'lsa, keyin safar aniq birinchi o'rinni olaman. Obuna bo'lib qo'yinglar, 100 ta bo'lishimiz kerak. Hamma yoqni o'chirdik. Endi esa o'yinimizga qaytamiz. Mana 55 soniya ham bo'ldi dedi. Birinchi o'rinni ololmadik. Tabriklayman, birinchi o'rinni ololmadik. Lekin keyingi o'rinlarni olishga harakat qilaman. Tashlab ketmayman shunchaki. Hech narsa bo'lmaydi. Bu birinchi video. Like bosib obuna bo'lib qo'ysanglar, bir kunda 2 ta yoki 3 ta video chiqarib turaman vaziyatga qarab. Mana shu yerda juda ham qiynaldi. O'ta ham qiynalaman mana shu yerda. Hop, hop, yaxshi. O, sakra, sakra, yaxshi. Oxiringisi. Bo'lmaydi, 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 tezroq. Yaxshi. Davay. O, yaxshi. Uzr akalar. Uzr. Va, va. Va. Pop ketyapti-yu. Yana xato. Yana xato. Bunisiz o'tishga harakat qilaman. Go, akalar. Like bosamiz, obuna bo'lamiz. Go, yaxshi, xatosiz. Tezroq, yaxshi. Ikkinchi marta keldim bu yerga. 1. Yaxshi. O'tdik. Va nihoyat o'tdik. 10 daqiqa bo'lyapti, lekin biz yarmidan endi o'tdik. Va rak. Tepaga chiqamiz. Uzr, akalar. Mana, go, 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 go. Uzr. Go. Hop, akalar. Давай. Burada yo'l bor. Ketdik. Yaxshi, tezroq. Bu yerdan qurol bermaysanmi menga? Qani qurol? O'zimizga bilishimiz kerakmi? Ana senga. Ha, yaramas. Beshqorin. Jonim tugadi. O'ldim. Oy. Bu yerda qurol bor ekan, ketdik, ketdik. Ketdik. Qurol olamiz va tezda o'ldiramiz. Oldik, oldik, oldik. O'ldirdik, o'ldirdik. O'ldirdik, o'ldir, tezroq. O'lmasimizdan oldin. Yaxshi, akalar. Mana senga. Portlatdik. Ishqorin. Qayerga keldik? Va mana yerga yetishimiz kerak ekan. Akalar, 11 daqiqa bo'ldi. Sizlar like bosmagansizlar, ana shuncha yutolmadim. Like bosganlaringda rekordni birinchi o'ringa chiqarardim. Like bosmadinglar. Nohaqlik bo'ldi. Bu mazza-ku. Xo'sh. Narvon bor ekan. Va yana vaqtimizga qaraydigan bo'lsak, 12 daqiqa bo'lyapti. Der dedim. Yaxshi, akalar. Endi like bossanglar. Endi xato qilmayman like bosganlaring uchun. Akalar, ko'rdinglarmi? Like bossanglar, shuning uchun o'tib ketdim. Tepaga chiqamiz. Va bu yerga yana bitta bo'ldi. Go. Qayla go. Akalar, 12,5 daqiqa bo'lyapti. Yonimdagi bolaga ahamiyat bermanglar, u ham video olyapti. Go. Dubl akalar. Oldik. Futbol o'ynayapmiz. Qo'yamiz. Qo'yil. Qo'yil. Uzr. Uzr, akalar. Yana bitta olamiz. 2 dona qoldi xolos. Tezroq bo'lamiz. Vaqt kam. O'tdik. Va bu yerda olin. Ol. Nega olinmayapti, akalar? Bu yerga o'tib olamizmi? Yaxshi, akalar. Bitta bilan o'tib ketamiz, ikkinchisini olib o'tirmaymiz. Qo'ydik, o'tdik. Va bu yerda biz politsiyachiga duch kelamiz. Avtomatimni olib, ana senga, ana. Nega joni ketmayapti, akalar? O'l, o'l, o'l. Bitta qo'lini joni bor. Bittadan ketkazsaylik tugaydi. Bittasi tugaydi. Ot, ot, ot. Va orqamizdan o'tirishga harakat qilib o'tdim. Jang. Endi mana shuni o'ltiraman, akalar. Like bosib qo'yinglar. Keyingi video 10 ta likedan so'ng chiqadi. Like bosinglar. Agarda 100 ta like yig'adigan bo'lsanglar, men naq 10 ta o'yinda birinchi o'rinni olaman. Ya'ni Robloxda 10 ta o'yinida hammasida birinchi o'rinni olib chiqaman. Sizlarni qamoqxonani hammasi. Bu yerda o'ldi va chiqishimiz mumkin. 11 daqiqa 11 daqiqa bo'lyapti. Mashina. Buni. Voy. Bum. Ketdik. Akalar, biz qochib ketamiz. Ketdik yo'l bo'ylab. Negadir yo'l ko'rinmayapti. Nega yo'l yo'q? U kosmosga tushib qoldikmi, akalar? Ko'ryapmiz. Bu yoqqa burilish kerak emas. Chiqayotgan. Mana bu yerda emas ekan. Bosib qo'yamiz har ehtimolga qarshi. Hop, va biz menimcha boyagi joyga burilish kerak edi. Uzr akalar. O, parchalar ketdi eshiklari. Bu yerga kelmagan edim oldin. Shuning uchun ozgina qiynalib qoldim. Qayerga borish uchun bilmay. Menimcha bu yerdan nimadir olib chiqishimiz kerak. Eshik ochildi. Yo, o'zim kirib ketdim. Nimani, bu korobkani olamiz. Bosdik. Yaxshi. Bu yerga qo'yib, menimcha sakrab o'tamiz va narvonga ilib. Hop, akalar. Uzr, o'tolmadim. Agar like bosgan bo'lsanglar, nah o'taman. Bochkani olamiz. Agarda videoda 1 millionta like yig'iladigan bo'lsa, men nah 1 daqiqada o'tib beraman. Like yig'amiz davay akalar. Va bo'lmadi. Bu yerga qo'yib turib, buni olib turib, buni olib turib va irib o'tamiz. Yaxshi. Bu yerdan narvon. Hop, davay akalar. To'yladik. Chichib qo'ydim akalar. Uzr, o'tolmadim. Uzr akalar. Sal tentakroq o'rtog'im so'kinyapti. Obunachilardan so'rab. Davay. Dik. Bo'lmaydimi bu yoqda? O'tib bo'lmas ekan. Yural. O'tib bo'lmaydi. Akalar. 7 daqiqada qanday o'tgan ekan? Menimcha cheat ishlatgan, cheat. Hat-trick akalar. To'g'rimi aka? Cheat ishlatgan, cheat. Hat-trick. Hat-trick. Yaxshi, bu yerdan hat-trick. Oba. Tadi deb qo'yibdi. Poker akalar, poker. 4ta gol. Akalar, tezroq. 1-0dan 4-1ga. Uzr. Poker. Yana bu yerda xato. Uy, akalar nima bo'ldi? Bildilaringmi? Bag menimcha milliontada bir marta uchraydigan holat. Mana shunday go'zal harakatlarni ko'rgilaring kelsa, kanalimga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Biz tezroq 100 ta bo'lsak, YouTube'da stream qilamiz. Shuning uchun yana tushdim. Pentatrik deb qo'yibdi akalar, pentatrik. Yana qanchada o'tar ekanman? Уже 19 daqiqa bo'ldi. 9 daqiqa. 20 daqiqaga bormaymiz. 6-gol. 2x hat-trick. 8, 9, 2x hat-trick. 10, 11, 12, 13. Akalar bo'ldi. Akalar 19 daqiqa 13 soniyada o'tdik va bizga medal berildi. Refer rekordchi nomi bilan qochdik va nihoyat endi biz politsiyachimiz. Assalom akalar. Shu yerda xohlagan kiyimlarimni olsam bo'ladi. 31 ta assist va 38 ta gol urgan. Va bu yerdan biz o'zimizni jadvalimizni qaraymiz tezroq, tezroq va birinchi o'ringa, ikkinchi o'rin yo to'rtinchi o'rin, akalar. To'rtinchi o'rinni olganim uchun ham videoga like bosib, kanalga tez-tez obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi video tezroq chiqadi. Manimcha, bugunga yetadi, akalar. Hamma aytgan narsalarimni hozir aytaman. 50 ta like Ga ham yetib qo'yinglar. va 60 ta obunachi bo'lsak, mana shu yerda naqd birinchi o'rinni olib beraman. Javob, akalar. Erkak so'zi. Birinchi o'rinni olaman. 50 ta like, 60 ta подписчик bo'lsak, javob. Va hammaga xayr, akalar. Videoni ko'rganlaring uchun rahmat. Video tugadi.